Uch avlod jurnalistlari jamlandi. Surxondaryo viloyatida o'ziga xos jurnalistika tajribasi shakllangan bo'lib, Tesha Saidaliyev, Mingziyo Safarov, Rahmatulla Abdurahmonov, Gilmurod Saidmalikov, Mahmud Abdulfaysov, Jamila Ergashova, Soatmurod Jo'raqulov, Davron G'ulomov kabi ustunlari yosh avlodga o'rnak bo'lib kelmoqda. Ularning faoliyati bilan yoshlarni tanishtirish maqsadida Termiz shahridagi matbuot uyida uch avlod uchrashuvi tashkil qilindi. Uch avlod uchrashuvi kuzatib ommaviy axborot vositalari orqali kuzatgansizlar, respublikamizni barcha hududlarida, Xorazmda, Navoiyda, Namanganda o'tkazib kelinyapti. Bugun shu tadbirlar Surxondaryo viloyatida bo'lib o'tyapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi viloyat boshqarmasi va O'zbekiston jurnalistlari ijodiy uyushmasi viloyat bo'limi hamkorligida tashkil etilgan tadbirda bir guruh ijodkorlar ishtirok etishdi. Ularga uyushma a'zolari bo'lgan To'ra Qobilov, Tojgul Davronov va Abdulla Xolmirzayev, Anuqul Shaymardonov va Yoqub Norboyevlar faoliyati haqida yosh jurnalistlarga so'zlab berdi va marhum ustozlarini xotirlashdi. Qizg'in o'tgan uchrashuvdan nuroniylarimizga esdalik sovg'alari topshirildi. Va respublika viloyatlari ichida birinchi bo'lib mana shu yerda Oynai Jahon ochildi. 90-yilning 18-oktyabr kuni bundan qariyb 30 yil ilgari Surxondaryo televiziyasi ko'rsatadi degan subtitrlar nafaqat Surxondaryoda, balki Tojikistonning janubiy viloyatlarida, Afg'onistonning shimoliy viloyatlarida yoki umumiy qilib aytganda o'sha qadimiy buyuk Baqtriyaning hamma yerida shu mana bu ekranlarda mana shu titr paydo bo'ldi. Odamlar ko'zlari ochildiki, yangi bir televiziya chiqdi. Xursand bo'lishdi millionlab odam. O'shandan beri Surxondaryo televiziyasi faoliyatda. Shu xalqimizga xizmat qilib kelyapti. Tezkor, professional, masala mana o'zi xabarlarning talablari bor. Xolislik, qonuniylik, ochiqlik degan talablari bor-da. U talablar turibdi. Lekin bu zamonning o'zi tezkor. Bugun global zamonga keldik. Jurnalist u kerak paytida hamma kasbni egasiday gap. U o'sha borib o'rganayotgan obyektini agar boshlang'ich shakllarda bilmasa, u mavzuni yorita olmaydi. Va juda tez o'sha kasbning mohiyatiga kirib borish qobiliyatiga ega bo'lish kerak. Va tez xulosa chiqara bilish kerak. O'sha axborotini shu bugunning o'zida yetkaza bilish kerak. Shuning uchun jurnalistdan juda ham katta tezkorlik. U yashin tezligidek aql talab qilinadi hozir. Men havas qilishim bilan birga ularning mas'uliyatini sezib ham turamanda. Bugun mas'uliyat juda katta. Va buni sizlar uddalayapsizlar deb hisoblayman.